Oyli janonimning ko'ylagi hildi. Ana, nimalarim keldi? Nima keldi? Arkasidan choy tasha, nimalarim keldi? Nimalar keldi? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolarim keldi. Kelinglar, ha. Yaxshi keldingizmi, xudo? Zo'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo, yaxshi. Bu mani nimalarim? Ana bu mana kichkina nimam. Bunisi o'rtanchasi. Bu asrandi nimam. Bu bir afandi odam ekaningizda, xudo. Ha, hazil uzul yig'ishtiring. Maqsada o'ting, maqsada. Ha, endi xudojon, to'ya mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz, biza yozib olishga kelamdik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? Nima? Nima aytu? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing, ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Nimasi edi? Nimasi? Ey. Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Ha, qazi, ha, ana shu. A, qazi ekan, qazi. Ana shuncha yozing. Keyingisini yozing. To'yda har bitta ayola bittadan nima? A, uncha ayola nimani qayerdan topamiz, xudo? Nima aytu? Bor ket, tur, tur Gökhan. Nima aytu? Bo'sha bog'lanadi? Ro'mol. Ro'mol, ha, ro'mol yozing. Ha, ro'molmi? Siz o'zi to'g'ri gapiryapsiz. Lekin mani xayolim buzuqmi? Har bitta nimangizda shu kulayveradi odam. Yozing, yozing. Endi xudo asosiysiga o'tsak. Endi qizimni 20 yil onasi nima berib katta qilgan? Nima berib? Sut berib. Ha, to'g'ri gapirdi. Ana shu sut berib katta qilgan. Shuning uchun qalin puliga pul so'ramayman. Bitta menga qap-qara katta nima bo'lsa, men xursand bo'laytimda sizdan. Xudojon, mandaligi qarasi bor, lekin siz o'ylagandek katta emas. Nima aytdi? Nima xayoling buzuqmi sani? Mana ruli bor-ku, nima aytdi ruli? Gentra. Ha, qara Gentra bo'lsa men xursand. Gentra? Bo'lmasa sizlar rostdan ham bitta katta qara nima? Oyli janon.